fuqarolik urushiga chek qo'yish hamda Kobuldagi hukumatni quvvatlash uchun Sovet Ittifoqi 1979-yilda Afg'onistonga qo'shin olib kirgan. Mujohidlarni AQSh, Saudiya Arabistoni va boshqa davlatlar qurollantirgan. Qariyb 10 yillik urushdan so'ng Sovet armiyasi Afg'onistonni tark etgan. Все-таки мы считали, что за 9 лет войны мы могли сделать больше. 9 yil davomida urushni to'xtata olamiz deb o'ylaganmiz. Aslida uzoq muddatga qolish rejalanmagan edi. Afg'on urushi ko'rsatdiki, uzoq muddatli mojarolar hukumatga og'ir tushadi, deydi urush faxriysi Igor Yerin. Agar Rossiya AQSh qo'llayotgan isyonchilarga hujum qilsa, 30 yil oldingi urush jarohatlari takrorlanishi mumkin, deydi ba'zilar. Ammo afg'on urushi faxriylari Kreml bilan ham fikr. Ular nazarida yagona tahdid bu Damashqqa qarshi olishayotgan kuchlar, ya'ni terrorchilardir. Различий очень много. И в тактике боевых действий мы применяем пока только авиацию. O'tmish bilan solishtirganda taktikada farqlar katta. Biz Suriya armiyasiga faqat havodan yordam beryapmiz. Lekin piyoda qo'shinsiz operatsiya natija bermaydi. Terroristlar bosib olgan hududlarni tozalay olmaymiz, deydi Afg'on urushi veteranlari uyushmasi rahbari Aleksandr Razumov. Rossiyada ko'pchilik Islomiy davlat guruhiga qarshi hujumlarni yoqlaydi. Lekin Suriyaga piyoda qo'shin kiritish ehtimol emas. Наши уже как бы обученные афгане, я не думаю, что так и будет. Afg'on urushi bizga dars bo'lgan, xatolar takrorlanmaydi. 21-asrda yashayapmiz. Askar yuborishga hojat yo'q. Havo kuchlaridan foydalanamiz. Qurol-aslaha ham yuborishimiz mumkin, lekin Afg'oniston takrorlanmaydi, deydi Abdul Xo'jalatipov. Оружием мы помогаем, наверное, а так. Ну, навряд ли, как Афганистан будет. Afg'on urushida Sovet Ittifoqi o'lganlar va asirga tushganlar bilan qo'shib hisoblaganda 15 ming askaridan ayrilgan. Потери, я считаю, даже минимальные, крайне вредно скажутся на всех. Bugungi kunda oz miqdordagi talafotlar ham butun vaziyatga jiddiy ta'sir qiladi. Urushdan bir saboq o'limni kamaytirish kerak. Jangarilar nafaqat samolyotlarni urib tushirishi, Suriyadagi bazalarimizga ham hujum qilishi mumkin, deydi iste'fodagi general Vladimir Dvorkin. AQSh boshchiligidagi koalitsiya ayni paytda Rossiya va Suriya bilan hamkorlik qilmayapti. Kreml va Washington Suriya uzra parvozlar borasida ma'lumot almashishga kelishib olgan xolos. Daniel Sherf, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.